Bor, assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli do'stlar. Moskvadan gapiramiz. Yaqin kunlarda 22-may kuni Metro Vodniy stadion ikkinchi hududidan chiqsanglar, yangi ochilgan kafe Ayva kafesida sizlarni mana do'stimiz Muhammadjonni konsert dasturiga barcha musofirda yurgan vatandoshlarimizni taklif qilamiz. Konsert dasturlarimiz soat 20:00 da kechki mahal boshlanadi. Tojikistondan muxlislarimiz bo'lsa, mana faqat bu do'stimiz tojikcha qo'shiqlar, o'zbekcha qo'shiqlar hammasini kuylab beradi. Assalomu alaykum muxlislar aziz, Muhammad Shumarov در کافه ودنی استادیوم 22 مای در کافه ودنی استادیوم کافه آیوا نام دارد. در این وقت همه شما را انتظار می‌کنیم. من san'atkorای mehmon هستم. Hurmatli do'stlar, mehmon san'atkorlarimiz bor. Buni aytilishicha, albatta Manzuraxon va do'stlari tojikistonlik mehmon san'atkorlarimiz ham bo'lishadi. Hammalaringizni musofirda yurgan, Moskvada yurganlar bo'lsa, aytinglar, kelsin kafega, albatta yangi ochilgan kafe. Sami Glamni mutlaqo tekinga, sizlar tekinga konsert dasturlarimiz albatta sizlarni kutib qolamiz. Mana tojikcha qo'shiqlar bo'ladi, shoular, showmillar, raqosalar, demakki sizni kutamiz.